4 sotix 2 qavatli uchastok Mirakon ko'chasiga sotiladi, azizlar. Razmerlari, yer maydoni razmerlari 20 ga 20. Mana hovlisi 2 qavatli proyekt, azizlar. 8 ta xonadan iborat. Birinchi qavat plita, ikkinchi qavat bolor tashalgan. To'rt sotix yer maydoniga ega uchastkamiz 2 qavatli, azizlar. Ana romlari o'rnatilgan, premialniy romlar. Birinchi qavatimizga ikkita yashash xonasi, azizlar, oshxona katta. Ikkinchi qavatimizga, azizlar, to'rtta yashash xonasi va kattagina sanuzel, ikkita balkon ham mavjud, azizlar. Lokatsiyasi orientir eski Makaronka облбольница, Mirakon ko'chasi, yangi uchastkalar, azizlar. Narxi 115 ming dollar va albatta kichkina зазор chasi bor, azizlar. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаю, премиум mulk.